Assalomu alaykum aziz futbol muxlislari. Jahon chempionatidan so'ng birdaniga ko'rsatuvimiz efir yuzini ko'rmadi. Bundan ko'pchilik hayron qolmagani turgan gap. Chunki katta to'ydan keyin har qanday xonadon egalari ozgina dam olishadi, turli marosimlardan zerikishadi. Bizda ham shunday holat tuyg'u hukmronlik qildi. Bir muddat o'tgach yana qaytyapmiz. Futbolni sog'inib, klublar ishtirokidagi bahslarni qo'msab, qit'amiz miqyosidagi bellashuvlarni kutib yana qaytyapmiz. Lekin bugungi suhbatimiz baribir mundial haqida bo'ladi. O'tib bo'lgan musobaqani ozgina tahlil qilmasak bo'lmaydi. Avval esa odatimizga xilof yurmagan holda ozgina o'tmishga sayr etaylikda, u yerda uchratganlarimiz ila 7 qismlik filmimizning xotimasi sari yo'l olaylik. Doimgidek o'z taassurotlarim bilan o'rtoqlashaman. Zero bu voqealarni men eslayotgan bo'lsam-da, ko'pchilikning fikri bir joydan chiqishi mumkin. Ketdik bo'lmasa. Jahon chempionatidan 1 yil so'ng tug'ilganman. Nemislarning elitaga qaytgan musobaqasi 1974-yil. Gollandiya degan yurtning otilib katta sahnaga chiqqan damlari edi. Albatta, bu voqealarni biz keyin kassetalarda ko'rganmiz. Otalarimiz yaxshi eslashadi. İlk tomosha qilganim Maradona'ga atalgan mundial bo'lgan. 11 yosh edim. Argentina jahon chempioni bo'lgan. Xuddi tug'ilishimdan 1 yil oldingi Germaniyaga o'xshab buyuklar safidan o'rin olgan edi. 1990-yilgi jahon chempionati aqlimni tanigan paytlarim bo'lgani uchunmi yo rostdan ham katta jamoalar ko'p bo'lganidanmi, juda shiddatli o'tgani yodimda. Germaniya Argentinadan qasos olgandi. Tug'ilishimdan sal oldin elitaga qaytgan Germaniya aqlimni taniganimda ulg'aygan Argentinani, xususan uning yetakchisini yig'latgan edi. Yil, universitetda o'qiyman. Gazetada musahhih bo'lib ishlayman. Ilk xabar sifat maqolalarim futbolga oid yozilganiga o'sha mundial sababchi. Roberto Baggio simosi shuning uchun ham ko'z o'ngimda o'ta katta yulduz bo'lib qolgandir, balki. Asr oxiridagi jahon chempionati finali ham shundoq ko'z o'ngimda. Sababi aynan o'sha kuni jurnalistika fakultetida diplom ishimni himoya qilgandim va o'z nutqimni bugun final bo'ladi deb boshlagandim. Zidane o'sha kuni futbol elitasiga kirishini bilmasdim ochig'i. Braziliya qo'rqinchli edi juda. Balki diplom ishimni himoya qilayotgan onim Ronaldoning o'sha zaharlanajak ovqatini yeyotgan paytiga to'g'ri kelgandir, balki. Ikkinchi yilgi mundial mening sharhlovchilik faoliyatimdagi muhim burilish bo'lgan. Finalni Mirza Hakim aka bilan sharhlaganmiz. Yolg'onda ham Germaniyaga muxlis bo'lib boshlaganman, chunki nemislar yurib kelgan setka tomonidagi o'yinlarning ko'pi mening chekimga tushgandi. Biroq Ronaldo gol urgach, uyalmasdan ustoz sharhlovchining gapini ham yulib olganim esimda. Shu odatim haligacha bor. 2006-yilgi mundial ham o'z voqealari bilan xotiram to'ridan joy olgan. Italiya terma jamoasi muxlisi bo'lsam-da, futbolchilardan Zidane men uchun tengsiz tuyulardi. Ana shu ikki suyuklilarim o'rtasidagi bahsni diqqat bilan kuzatganman. Materatsiyaga haligacha achinaman. Kalla qo'yguvchi shaxsning mana bu zarbasi haligacha futbolni titratib turibdi. Yili futbolda inqilob sodir bo'ldi. Nihoyat Ispaniya termasi oltin medallar sohibiga aylandi. Ular bu oltinni shunchaki olishmadi, balki futbolni o'zgartirib, hamma yoqni qizil rangga bo'yab olishdi. Bu Ispaniyaning g'olibligi moziy sahifalarda sarg'ayib ketgan Pelening Braziliya singari jahon futbolida burilish singari qabul qilindiki, hanuzgacha bu yashil maydonga o'z ta'sirini o'tkazib kelmoqda. Ispaniya mana shu g'oliblikdan so'ng o'rtamiyonalik darajasidan qutuldi. Hozirda play-offning boshida uyga ravona bo'lib ketayotgandir.
Lekin baribir bundan buyon har qanday turnirga Ispaniya grand bo'lib kelaveradi. Chidaymiz. 2014-yil Germaniya yana qaytdi. Germaniya haqida nuqul shu fe'l ishlatiladi, bilasizmi? Qaytdi degan fe'l. Demak, o'zi aslida joyi shu o'rin bo'ladi. U qaytib turadi. Yutqazib turadigan mavsumlarda esa qaytish uchun boshqalarni o'rniga joylashtirib ketadi. Eng ko'p qaytish ehtimoli bo'lgan Germaniya yana qaytadi desam, hozirdan ham hech kim qarshilik qila olmaydi. Chunki bu o'rin uniki. Kimi 2018-yilgi jahon chempionatiga ham yetib keldik. Endi ikki xil tasavvur. Agar Janubiy Afrika Respublikasidagi va Braziliyadagi jahon chempionati bilan solishtirilganda rohatlanib kuzatishimga asoslar yetarli. Boshqa tomondan ba'zi ajoyib terma jamoalar bormagani kishida boshqa taassurotni uyg'otardi. Xullas, Rossiyaga ketdik. Yevropa qit'asida o'tgan jahon chempionatida ko'hna qit'aning eng go'zal mamlakatlari Italiya va Gollandiya ishtirok etmagani ushbu diyorlarning ustubiga u qadar muxlis bo'lmaganlarni da ranjitdi. Nachora, ular marra chizig'ini boshqa yevropaliklarga topshirishdi. Bizning yo'qligimizni bildirmasizlar deyishdi. Yevropaliklarning ishonchli vakili tabiiyki jahon chempioni maqomi bilan tashrif buyurgan Germaniya terma jamoasi edi. Nemislar bir yil muqaddam Rossiya Federatsiyasida o'tkazilgan Konfederatsiyalar Kubogini ham yosh yigitlari bilan yutib ketgan. Bu safar Pele davridan beri takrorlanmayotgan natija qatorasiga ikki marta kubokni qo'lga kiritish vazifasini bajarmoqchi edi. Ammo nemis mashinasi Meksika qarshiligi oldida yura olmay qoldi. Keyingi turda Shvetsiya ustidan bir amallab g'alaba qozongan bo'lsa-da, oxirgi turda Janubiy Koreyadan 0-2 hisobda yengilgach, ochig'i bu mundial tarixida shov-shuvlari bilan esda qolmoqchi degan fikrga keldik. Germaniya uyiga guruhdan chiqa olmay ravona bo'ldi. Italiya va Gollandiyaga qarata to'xtab turinglar, biz ham boryapmiz ortingizdan degandek. Saudiya Arabistoni bilan qozonilgan ajoyib g'alaba musobaqa mezbonlarining ishtahasini ochib yubordi. Germaniya birinchi tur zarbidan o'ziga kela olmagan bo'lsa, ruslar birinchi tur g'alabasidan ilhomlanib ketishdi. Misr mag'lub etilgach, keyingi bosqich masalasi hal etildi va play-offdagi Ispaniya ustidan qozonilgan g'alaba Rossiya futbolida asotirga mengzaldi. Keyingi natijalar ham yomon bo'lmaganini bilasiz, ammo aynan to'p bilan qanday o'ynashni biladigan va chempionlik uchun asosiy da'vogarlardan birini turnirdan chiqarib yuborish olamshumul hodisa bo'ldi. Ispaniya o'zidan sal avvalgi Gollandiya, Italiya va Germaniyani yolg'izlatib qo'ymadi. Messi va Ronaldoning o'yini haqida gap ketganda, ularning Portugaliyasi va Argentinasi haqida umumiy gaplar gapirilmaydi, chunki hamma narsa aynan shu ikkisiga quriladi. Taqdir hatto. Guruhdan so'nggi soniyalardagi qahramonlik evaziga zo'r bazo'r chiqdi ikkisi ham. Bir kunda nimchorak final o'yinlarini o'tkazishdi. Dastlab Messi boshlab berdi yutqazishni. Fransiya va yosh Mbappe Argentinaga hech qanday imkoniyat qoldirmagandi. 2 soat o'tgach esa Uruguaylik Cavani Portugallarga chiqish eshiklarini ko'rsatib qo'ydi. 10 yildan beri oltin to'pni bo'lishib olayotgan yulduzlar bir kunning o'zida uylariga ravona bo'lishdi. Shu qadar ham o'yin qilish mumkinmi? Faqat qoyil qolishimiz mumkin. Messi va Ronaldo taqdiriga jahon chempioni bo'lish yozilmagan shekilli deb hayqirib yubordi dunyo. Sal o'tib Neymar ham Braziliyasi bilan birgalikda Belgiya yulduzlarining qarshiligini sindira olmay, akalarining yordamidan aeroport sari yo'l oldi. Ozgina ko'proq turdi Rossiyada. Bo'ldi. Jahon chempioni bo'lish uchun eng asosiy da'vogar ham yengildi. Neymar o'sha kecha chiroyli o'yin ko'rsatdi, biroq uning peshonasiga ham g'oliblik yozilmagan ekan. Ha, xato ketib qolmadi. Mundial Yevropa chempionatiga aylandi qoldi. Braziliya va Uruguay chorak finalda yutqazgach, yarim finalda ko'hna qit'aning 4-ta vakili qolgandi. Qoyilmisiz? Yuqorida rosa dardlarni ulashganimiz Italiya, Gollandiya, Germaniya, Ispaniya, Portugaliyasiz bu to'rtlik. Ko'rinishidan anchayin esdan chiqqan futbol o'lkalari yana katta sahnaga qaytishgandi. Ularning ichidan istiqbol qo'lga kiritsa-da bizga zavqli edi. Farqi yo'q edi. Shuning uchun ham g'olib jamoaga u qadar to'xtalish shart emas. Bu qit'a futboli Amerika qit'asidan ancha o'zib ketayotgan odamni xavotirga soladi, xolos. Yana 4 yilda uyg'on Janubiy Amerika deb qolamiz.
Yakunlangan jahon chempionati g'olibi haqida fikr bildirar ekan, ko'pchilik fransuzlarning u qadar yorqin o'yin ko'rsatmaganliklarini ta'kidladi. Va aynan shu chempionatdan keyin qoyil, ana endi men ham Fransiya muxlisiman deydiganlar ko'p topilmasligini aytdi. Biz bu fikrga to'liq qo'shilamiz. Shu o'rinda o'ylab ham qoladi odam. Biror jamoa muxlisiga aylanish qanday shartlar asosida amalga oshadi? Jamoa juda kuchli va hujumkor o'ynash kerakmi yoki ajoyib fintlar va kombinatsiyalar muxlislarni o'sha jamoa bemoriga aylantiradimi? Nima deb o'ylaysiz? Masalan, juda ko'pchilik 1994-yilgi mundialda Italiya terma jamoasi muxlisiga aylanib qolgan. O'sha Italiya u qadar kuchli emasdi, chiroyli o'ynamasdi. Guruhda 4 jamoa bir xil ochko to'plab, bir xil to'plar nisbatiga ega bo'lgan. Bechora Norvegiya kamroq gol urgani uchun so'nggi o'rinni egallab qolgan, xolos. Nigeriyani faqat so'nggi daqiqadagi gol evaziga hisobni tenglashtirib, keyin yutib ketishgandi. Bolgariya bilan o'yin chempionatning eng zerikarli o'yinlaridan biri bo'lgandi. Final ham yoki aksariyat Manchester United muxlislaridan so'rasak, o'sha mashhur 1999-yilgi finalni yodga olishadi va aynan o'sha oqshom qizillarga muxlis bo'lib qolganliklarini aytishadi. Aslida o'sha o'yinda Ferguson shogirdlari raqibdan ancha kuchsiz o'ynashgan. Bavariyaga achinish kerak edi ko'proq. Yoki 2005-yildagi Istanbul oqshomi ham Liverpool muxlislari sonini karrasiga oshirib yuborgan. Xo'sh, bu sanalgan jamoalarning umumiyligi nimada? Kombinatsion futbol yo'q. Kuchli o'yin yo'q. Yulduz futbolchilar juda unchalik emas. Bizningcha bu jamoalardagi umumiylik emotsiya, his, hayajon. Bu jamoalar o'sha turnirda yoki o'yinda muxlislarga hayajon taqdim eta olishgan. Umuman, biror obyektni yoqtirib qolish, uning muxlisiga aylanish emotsional jarayon. O'sha paytda his qilingan tuyg'ular birlamchi vazifani bajaradi. O'sha Italiyaga qaytsak. So'nggi daqiqalarda bir kishkan bo'lib turgan holda hisobni tenglashtirish tomoshabinga qanday kuchli emotsiya berganini tasavvur qila olasizmi? Badjoning xatosi yoki Manchester United yoki Liverpoolning bir qaraganda imkonsiz vaziyatchi. Biz o'zimiz eslaydigan jahon chempionatlariga yaxshilab nazar tashlasak, har bir turnirda bu jamoalarning yorqin, esda qolarli, hayajonli lahzalarini aytib bera olamiz. 4 yil oldingi chempion haqida gap borganda, tabiiyki, Braziliya ustidan qozonilgan 7-1 esga keladi. Afrikadagi mundialda Ispaniya ilk o'yinda mag'lubiyatga uchragandi. Keyingi har bir o'yinda dor ustida yurdi. Guruhdagi so'nggi o'yingacha ispanlarning keyingi bosqichga chiqishlari aniq emasdi. Keyin Paragvay, Portugaliya. 2006-yilgi mundialdagi Italiya turgan bitgani hayajondan iborat. Maydon egalari bilan ajoyib qo'shimcha vaqtlar. Avstraliyaga qarshi o'yinda bir kishi kam o'ynab turib, penalti yordamida arang penaltilar seriyasidan qutulib qolish, guruhda AQSh bilan asablar jangi. Final esa menimcha so'nggi 30 yildagi eng zo'r final bo'lgandi. Shu jihatdan olganda rostdan ham Rossiyadagi Fransiyaning o'yinlaridan bunday daqiqalarni topish mushkul. Gap Fransiyaning zerikarli yoki himoyaviy o'yinida emas. Shunchaki Fransiya qiyin vaziyatlarga tushmadi. Ulardan qahramonlarcha chiqib ketmadi. Muxlislarga emotsiya ulashmadi. O'sha hal qiluvchi golni urib yugurib ketayotgan yulduzni taqdim etmadi. Hatto o'sha Argentina hisobda oldinga chiqib olgan vaziyatda ham Fransiya xotirjam, hammasini nazorat qilayotgandek tuyulgandi. Shuning uchun ham Belgiya yorqinroq o'ynagandek tuyulmoqda. Aslida eslang, Yaponiyaga qarshi dastlabki 70 daqiqa g'irt masxarabozlik emasmidi? Lekin o'sha so'nggi daqiqalardagi gollar bizga zavq ulashdi. O'yindan ko'ngil to'yganlik hissini taqdim etdi, hayajonlantirdi. Tabiiy ravishda Belgiyadan rozi bo'ldik. Fransiya raqibiga belgiyaliklar yaponlarga taqdim etganchalik imkoniyatni bermasa aybdor emas, to'g'rimi? Aslida faqat bir o'ynayvergan Xorvatiyani yoqtirib qolganimiz ham shundan. Bu jamoa ham u qadar hujumkor emasdi, pragmatik emasdi, muxlislar uchun o'ynadi deb ham aytish qiyin. Perishich ijrosida birorta ham tovon bilan pasni ko'rmadik, gap bunda ham emas. Xorvatiya har bir o'yinda bizga emotsiya taqdim etdi. O'yin yakuniga bo'lgan qiziqish, ssenariy bo'yicha biz xorvatlar ishtirokidagi o'yinlardan ko'nglimiz to'ldi. Shu xolos.
romantikalar yurti Fransiya o'z xarakteriga tez ravishda kubokni sevib qolmadi. Hajrida kuyib muhabbat uchun kurashmadi. Bizni so'nggi daqiqalargacha hayajonda ushlab turmadi. Ko'z yoshlar taqdim etmadi. Shunchaki sovchi jo'natdi, uchrashdi va to'y. Juda zerikarli film, haqiqatan ham. Qaysidir ma'noda bu Fransiya 2002-yildagi Braziliyani eslatib yuboradi. Aslida Ronaldinho'dek futbolchi bo'lgan Braziliyani zerikarli deyish biroz ters tuyuladi. Ammo rostdan ham o'sha Braziliyaning xususiyati raqiblarga hech qanday imkoniyat bermagani, hayajonli o'yinlarning bo'lmagani edi. Favoritlarning kutilmagan ishtiroklari jihatidan ham juda o'xshash chempionat bo'lgandi menimcha. Gollandiya o'shanda ham chempionatga bora olmagan, chempion Fransiya va Argentina guruhda qolib ketgan, Portugaliya ham, Italiya va Ispaniyani Janubiy Koreya chiqarib yuborgan. Braziliyaning chekiga faqat bir kishi ko'p o'ynab ham umuman qarshilik qila olmagan Angliya va avlodlar almashinuvini amalga oshirayotgan Germaniya qolgandi. O'sha Braziliya haqida eslaganimda ham katta o'yinlarsiz juda osonlik bilan chempion bo'lgan jamoa ko'z oldimda gavdalanadi. O'sha turnirdan so'ng Braziliyaning muxlislari ko'payib ketmagan bo'lsa kerak deb ham o'ylayman. Ammo bilasizmi, boshqa narsa ham borda. 2002-yilgi jahon chempionati deganda beixtiyor Braziliya hayolimizga kelaveradi. Simen darvozasini uzoqdan nishonga olayotgan Ronaldinho. Finalda Oliver Kahn'ni dog'da qoldirayotgan Ronaldo. Belgiyani uyiga jo'natib yuborayotgan Rivaldo. Ha. Demak, eslashga arzigulik boshqa voqealar ham bor edi. O'sha turnir juda ko'p emotsiyalarni taqdim etgan. Turkiyaning uzoqqa borishi yoki Koreyaning g'alabalari, Senegalning jasorati, kuchli terma jamoalarning birin-ketin chiqib ketishlari edi-yu, lekin uni eslamaymiz. Shu Braziliyani eslayveramiz. Vaqt o'tgandan keyin mana shundan xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Fransiya aslida juda katta ishni amalga oshirgan. Go'yoki chempionni xorvatlarning irodasi, Rossiyaning shijoati, Yapon yoki Koreyslarning mo'jizalari soyada qoldirayotgandek tuyulsa-da, kayfimiz tarqab, his-hayajon o'rnini quruq xotira egallagan qandaydir 10 yildan keyin ortga qaraganimizda biz Mbappeni, Griezmannni, Pogbani ko'ramiz. Shularni ko'raveramiz, ishonavering. Bu haqda albatta kattaroq ko'rsatuv tayyorlaymiz. Hozir baribir ishonmaysiz. O'sha kuni ishonasiz, ishontiramiz. Ungacha musobaqaning eng chiroyli 10 golini eslab o'taylik. Aynan shu o'nlik mundialning kayfiyatini belgilab beradi. Hu, keyinchalik ham birgalikda eslashing. Toni Kroos mana bu golini so'nggi soniyalarda urganida hamma "Huh, Germaniya ajdahosi yana qaytdi" deb yubordi. Gol o'tkazib yuborgan Shvetsiyaga xayr dedik. Bu gaplar 3-chi tur boshlangunga qadar davom etdi. Oxirgi turdan so'ng, chunki hammasi teskari bo'lib ketgani yodingizda, Kroos va uning sheriklari uyga, shvedlar play-offga. Ricardo Quaresma boshqacha gol ura olmaydi. Boshqalar uchun juda murakkab zarbani u osonlik bilan yo'llaydi. Eron o'tgan mundialda Messidan chiroyli gol o'tkazib, guruhda qolib ketgandi. Bu safar Portugaliyalik yulduzdan. Mazkur gol Portugaliyaning oxirgi quvonchi bo'lgandi. Nigeriya Islandiya bahsida Ahmad Musa shu qadar chiroyli o'ynab yubordiki, Afrika qit'asidan aynan Nigeriya keyingi bosqichga chiqishga haqlidek ko'rinib qolgandi. Ammo mana shunday chiroyli gol ham, nigeriyaliklarning zo'r o'yini ham, birgina daho tomonidan amalga oshirilgan kichkina ajoyib harakat qarshisida yo'qqa chiqarildi. Bu haqda sal keyinroq. Eng qiziqarli bahs bo'lib ko'ringan Belgiya Yaponiya o'yinida Nosir Shadli tomonidan kiritilgan to'p aslida butun jamoaniki, chunki uni darvozabon Kurtua boshlab bergandi. Yarim himoyachilar davom ettirib ketgandilar. Kun chiqar o'lka vakillarini Belgiya yulduzlari ko'lga olib borib, suvsiz qaytarishdi go'yo. Dahshat.
Mezbonlar vakili Denis Cherishev bu turnirni nevaralariga bobolari unga 2-chi jahon urushini so'ylab berganlari singari o'zgacha bir mehr bilan gapirib berishi mumkin. Axir o'zimi Xorvatiya darvozasiga ushbu gol yo'llangach, Modrich vatandoshlari ham ispanlar ortidan uyga ravona bo'lishga tadorik ko'ra boshlashgandi. Biroq Cherishevning ushbu goli shu kuni Rossiya terma jamoasi uchun penaltilar seriyasiga qadar umid baxsh etib turdi. Keyin esa O'nligimiz markazda Leo Messi, boya aytib o'tganimizdek, argentinalik yulduz top bilan amalga oshirgan nozik harakatlari bilan ajoyib futbol ko'rsatgan Nigeriyaga chiqish eshiklarini ko'rsatib berdi. Ikkinchi tomondan esa Argentinani play-offga chiqarib yubordi. Quturgan Fransiyaning oldiga yem qilib otib yubordi. Uchranglilar yengullariga qadar Messi yana eski nomlari bilan ta'riflana boshladi. Buyuk, daho, qutqaruvchi va hokazo. Messi bor joyda Ronaldo ham albatta bo'ladi. Cristiano ham Ispaniyani bir o'zi yirtishlatayotgan paytida daho edi, buyuk edi, Pele edi. Ammo birinchi turdagi hat-trick va ayniqsa hisob tenglashtirgan mana bu golida Portugaliyalik yulduzga Rossiyada uzoq muddat yashashga imkon bermadi. O'sha kunlarning eyforiyasigagina aylandi, xolos. Darvozada De Gea edi, bilasiz-a? Modrich bu safar sobiq jamoadoshidan yuqoriroq turmasa insofdan bo'lmasdi. Luka Argentina bilan kechgan 2-chi tur o'yinida Janubiy Amerikaliklarning qo'rqinchli tushiga aylandi. Terma jamoasining 3-chi golini yo'llagan ushbu zarbasi bilan oltin to'p aslida na Messiga, na Ronaldoga nasib etajagi, balki uning yangi egasi o'ziligini uqtirmoqchidek bo'ldi go'yo. Kolumbiya birinchi turda Yaponiyaga tasodifan yutqazib qo'ydi. Deyarli o'yin davomida bir o'yinchi kam o'ynab. Shunda ham chiroyli gol amerikaliklarga nasib etdi. Juan Quintero jonli devorning nuragan joy borligini payqadi. Bu zaif nuqta nafaqat devorga tegishli, balki darvozabonga ham oid ekanligi ma'lum bo'lib qoldi. Lekin shunday ayyorona gol o'tgan mundialdagi singari chiroyli gollar festivalida Kolumbiya vakillarining g'olib bo'lishiga kifoya qilmadi. Bu safar chempion jamoa vakili katta sahnaga chiqdi. Fransiya terma jamoasi jahon chempioni bo'ldi. Uning tarkibida Mbappe porladi, Pogba zo'r o'ynadi, Griezmann asosiy dispetcher bo'ldi. Biroq eng chiroyli gol yosh Benjamin Pavarga nasib etdi. 2 yil oldin Yevropa chempionatini televizorda tomosha qilgan, musobaqa oldidan Deschamps'ning tarkibida paydo bo'lganda hammadan dashnom eshitgan bolakay birgina shu super zarbasi bilan barchaning ovozini o'chirdi qo'ydi. Jumladan shu kuni musobaqa bilan xayrlashgan Messining ham. Pavardan da yoshroq Mbappe esa bu goldan ilhom olib, Argentina himoyasini chok-chokidan yirtib tashladi. Yakun mantiqiy bo'lib chiqdi. Fransiya jahon chempioni, uning vakili esa eng chiroyli gol sohibi. Jahon chempionatining kayfi hali butkul tarqab ketmagani uchun yana ozgina dam olmoqchimiz. Ko'rmay qolgan jihatlarimizni payqab, u haqda yozib, siz azizlarning huzuringizga ta'tildan so'ng qaytamiz. Ko'rsatuvimiz oxirida esa azaga borgan kampir o'z dardini aytib yig'lagani singari biz ham Qatar 2022 yo'lida ko'z yosh qilib olmoqchimiz. Orzuga ayb yo'q-ku, to'g'rimi? Ko'klarda qo'l yetmas. Yulduz bo'ldingiz qalbimda otmagan kunduz bo'ldingiz yurakda yig'lagan bir so'z bo'ldingiz buncha olisdasiz shirin orzu Yaxshi ham yomon ham
bunca aşk.